Bitta ham qiynalganimiz yo'q. Xudo xohlasa, mana Moskvadan O'zbekistonga ketyapmiz. Mana Bahodirjon. Gapirib qo'ying, Bahodirjon, yaxshi kelyapsizlar, qiynalmayapsizlar? Yaxshi, qiynalmadik, yo'llar yaxshi, qiyinchilik yo'q. Mana ishonchlimikan? Kelyapti, rahmat, kelaylik. Mana Xudo xohlasa, mana Sagalchin chegarasidamiz. O'chirda turibmiz. Mana. O'zbekiston, Rossiya, Rossiya, O'zbekiston. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimizni ekranda qoldiramiz. Xudo xohlasa, pochtalar bo'lsa ham olamiz. Золотой koronadan qarzi bo'lsa ham olamiz. Hamma yoq bo'lsa olaveramiz. Ishonarli mana sherigimiz. Mana mashinamiz. Xudo xohlasa, pullarini kelishilgan holda gaplashaveramiz.